Dasturlarımızni davom ettiramiz. Qish chillasi yakuniga yetib, qishloq xo'jaligida yangi mavsum boshlanmoqda. Ma'lumotlarga qaraganda, joriy yil Farg'ona viloyati bo'yicha aholi ixtiyoridagi 41 ming gektardan ziyod tomorqa yer ekin maydonlardan 2-3 marta hosil olish uchun almashlab ekishni tizimli tashkil etish bo'yicha mahallabay dasturlar ishlab chiqilib, ertaki, takroriy va 90 bosti usulida ekinlar ekish ta'minlanmoqda. Muhimi, bu bilan nafaqat ichki bozorni to'ldirish, balki yetishtirilayotgan mahsulot bilan tashqi bozorlarga chiqish masalasi o'rganilmoqda. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Quva tumaniga kelsangiz, magistral yo'llarning ikki chetidagi ko'chat bozorlari diqqatingizni tortaveradi. Agar Oltiariq tumani dehqonlari uzumchilikda dong taratayotgan bo'lsalar, quvaliklar ko'chat yetishtirish va respublikamizning barcha hududlariga yetkazib berishda ilg'orlar. O'z navbatida O'zbekiston fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi vakillari boshlangan qishloq xo'jaligi avvalida ko'chat ekib bog' yaratish, yashil makon umummilliy loyihasini targ'ib qilish borasida joylarda ko'plab davra suhbatlari hamda amaliy anjumanlar ham tashkil qilmoqdalar. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2023 yil 23 fevraldagi PQ 69 sonli qishloq xo'jaligida aholi bandligini ta'minlash hamda yer uchastkalaridan samarali foydalanishni tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorlari ijrosini ta'minlashda viloyatimizning bir qator hududlarida ko'rgazmali seminarlar tashkil etilib, Qashqadaryo viloyatining bir qator mutasaddi tashkilotlar rahbarlari tashrif buyurishdi. Quva tumani ilmiy markazda bo'lib, bunda Farg'ona tajribasi ommalashtirilib, bir qator mevali ko'chatlar, manzarali ko'chatlar borasida fikr, tajriba almashinuvlar bo'lib o'tdi. Xususan tumanning Qoraqum mahallasi hududidagi ko'chatchilik borasida ilg'or sanalgan tomorqachi va dehqon xo'jaliklarida o'tkazilgan anjumanda Qashqadaryo viloyatidan kelgan agrar soha vakillari to'plangan ilg'or tajriba namoyish qilindi. Xususan atirgul ko'chatlari yetishtirish va uni nafaqat ichki, balki tashqi bozorga ham yetkazib berish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar muhokamasi o'tkazildi. Bog'i sayyor fermer xo'jaligi Quva hamda Quvasoy hududlari chegarasida joylashgan. Uning rahbari G'anisher Mamajonov 10 yildan beri atirgul ko'chatlarini yetishtirish bilan shug'ullanadi. Bundan 2 yil avval ilg'or bog'bonga Quvasoy hududidan 12 gektar yer maydoni ajratildi. Gulchi bog'bon an'anaviy tarzda bog' yaratish barobarida atirgullar ko'chatlarini endi katta maydonlardagi plantatsiyalarda ham yetishtiryapti. 2020 yildan boshlab mana shu yer maydonini tashkil qildik. Bugungi yer maydonini bog' yaratish bilan chegaralanib qolmasdan har xil mana atirgul ko'rgan navlarni yetishtiryapmiz. Undan tashqari daraxt ko'chatlarini ham yetishtirishda yo'lga qo'ydik. Mevali ko'chatlarini. Undan tashqari mana ichki bozor, tashqi bozorlarimizga qulpinoy sortlarini har xillarini ekib, plyonka ostiga ochiq holatda yetishtirishni boshladik. Qadimay joriy yildagi atirgul ko'chatlari eksporti boshlanib ketadi. Buning uchun fermer o'zining tayyorgarligini ham ko'rib qo'ygan. Atirgulchilik yo'nalishi yaxshi yo'nalishlardan biri. Endi bunga shu eksportga bos sortlar yetkazish, tayyorlash, shuning ustida ishladik. Buni sovuqqa chidamliligi birinchi o'rinda, mana hozir ko'proq Rossiya davlatlari bilan eksport shartnomalarimiz bor. Buni sovuqqa chidamliligi zo'r hosil berishi, butonlar, gul bozorlarda gul sotishlikka yoki bir tadbirlarga olib borishga, hamma keyin kasalga chidamliligi, hamma tomonlarini o'rganib chiqib, shu Gollandiya tomonidan tavsiya qilingan sortlarni shu dalamizga olib kelib payvand qilib, shu sortlarni yetishtirmoqda biz hozirgi kunda. O'tgan yil davomida 50 ming AQSh dollariga teng mahsulotni eksport qildik. Bog'i sayyor fermer xo'jaligi Farg'onadan Andijon sari yetaklovchi magistral yo'l bo'yida joylashgan. Yaqin yillarda ham bu maydonlar suv taqchilligi tufayli deyarli qarovsiz turardi. Xo'jalikka berilgandan so'ng esa vaziyat tubdan o'zgardi. Viloyat nasos stansiyalari boshqarmasi ko'magida fermer bu maydonlar uchun tik quduq kovladi. 200 million so'm mablag' sarflanib, tomchilab sug'orish texnologiyalari o'rnatildi. O'z navbatida oqova suvlarning asossiz yo'qotilishi oldini olish uchun ichki ariqlar betonlashtirildi. Albatta prezidentimizni o'sha maxsus suv sohasida o'tkazgan selektorlari davomida suv tejovchi texnologiyalarni joriy qildi. Jumladan fermer xo'jaliklari ariqlarini betonlashtirish, to'liq betonlashtirish to'g'risida topshiriq berilgan. Quvasoy shahrida fermer xo'jaliklari mana shu topshiriqqa labbay javob berishib, hozirgi kunda mana rejada belgilangan 32 km ariqda 27 km'ni 80% oshiqroq
Arqalar to'liq betonlab bo'lindi dekabr oyining o'zida. Mana hozir bu tadbirlar davom etyapti. Bu hamma hududda davom etyapti. Mana ko'rib turganimiz mana shu fermer xo'jayida suv arqalari to'liq betonlab bo'lingan. Quvaning Tolmazor qishlog'ida yashovchi O'tkirbek Gulmatov 30 yil mobaynida gulchilik bilan shug'ullanadi. U ham o'z vaqtida ochiq maydonlarda gul ko'chatlari yetishtirib, ularni qo'shni mamlakatlarga eksport qilish bilan shug'ullangan. O'tgan yil esa aka-ukalar bilan hamkorlikda ukasi tomorqasida ko'rinishidan issiqxona, aslida esa yozning jazirama kunlari gidrofonika uslubida sovutish majmuasi qurdi. Buning uchun aka-ukalar 500 million so'm mablag' sarfladilar. Natijada may oyidan oktyabr oyiga qadar birdek hosil beradigan gulxonaga ega bo'lishdi. Guldastalar tayyorlanadigan g'unchalar mamlakatimizning poytaxti va boshqa katta shaharlari bozorlariga peshma-pesh yetkazib borildi. Mohir tomorqachining aytishicha loyiha o'zini 1 yilda yoqoqladi. Innovatsion uslubda tayyorlangan gulxonadan 400 million so'm daromad topildi. Sovutish qurilmalarini qo'ydik, buni axlat zina deydi, sovutish qurilmalarini. Mana 1 yil ishlatdik, chiroyli effekt berdi bu narsa. Mana 1 yilda qilgan xarajatlarimizni qoplab, o'zi foydaga olib kirdi. 400 million nosh daromad oldik. O'tkirbek Gulmatov o'tgan yildagi loyihaning samaradorligidan quvonib, ayni kunlarda o'z tomorqasida ham aynan shu innovatsion uslubdagi majmuani qurishni boshladi. O'tgan yil gulxonada Afrika hamda Yevropa mamlakatlaridan keltirilgan 3 xil navdagi atirgullar ko'chatlarini ekkan bo'lsa, bu yil navlar turini yanada ko'paytirdi. Ilg'or tajriba esa tez ovoza bo'lib dong'ini topaveradi. Mahalladagi boshqa gul ustalari ham O'tkirbek tajribasini o'z tomorqalariga ko'chirmoqdilar. O'z navbatida fermer va tomorqachilar kengashi vakillari bu yangilikni boshqa hududlarda ham targ'ib qilishni boshlayaptilar. Bu fermer xo'jaligida kengroq olib, 1 gektarga o'zi loyiha qilib ish boshlandi mana. Mana endi viloyat kengashi taklif kiritayapti. Agar bizga taklifler bo'lsa, albatta qatnashamiz bu narsani kengaytirishga. Qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz. Bu o'z navbatida ishsizlarning kamayishiga, biz mahalla fuqarolar yig'inida ishsizlar kamayishiga olib keladi. Keyin xonadonda daromadini oshishiga olib keladi. Innovatsiyalarda butun mana aholimizga, xonadonlarga targ'ibot tashkil ishlarini olib borib, maqsadimiz bitta, aholi tomorqa yuqori daromad olish va bandligini ta'minlashdan iborat. Quva tumanida ham, unga qo'shni Quvasoy shahri yon atrofidagi aholi o'ramlarida ham yuqoridagi singari qishli qirovli kunlardagi ishlar tinmaydi. Masalan, Do'stlik mahalla fuqarolari yig'ini o'ramidagi Besharix ko'chasi 24-chi sonli xonadonga qadam ranjida qilsangiz, tomorqachi Vahobjon akaning issiqxona va tomorqaning ochiq maydonlaridagi ekin tikillarga bor mehrini berib parvarishlayotgani ustidan chiqasiz. Issiqxonada limon ko'chat va daraxtlari bar avchi rivojlanmoqda. Issiqlikdan samarali foydalanish uchun qulpnaylargacha ekilgan. Xonadon tashqarisidagi mo'jazgina yana bir issiqxonada esa limon ko'chatlari tagiga kartoshka ham ekib qo'yilibdi. 54ta 2 yashar ko'chat bor. Kartoshkamiz bor. Qulpnayimiz bor. Endi 4ta narsamiz bor. Hozirgi kunda chesnok ko'chalarda bir oydan keyin kartoshkani uzamiz. Nabijon Hamdamov esa o'tgan yil 15 sotix miqdordagi o'z yer maydoniga ega bo'ldi. U ham Do'stlik mahallasi yashovchisi. Yer olgunga qadar ishsiz edi. Prezidentimizning qaror va farmonlari asosida qishloq sharoitida fuqarolarga yer maydonlari ajratilishini eshitib, Quvasoy yaqinidagi dashtliklardan shu xazinaga ega bo'ldi-yu, piyoz, sarimsoq piyoz singari qishlovchi va 90 bosti ekin turlarini parvarishlashni boshladi. Daromad ham yil sayin oshib boryapti, deydi Nabijon. Albatta o'sha prezidentimizda 20 sonli va 373 sonli qarorlar bo'yicha berilgan yerlar Qo'soyda mana 2336 ta dehqon xo'jayi tashkil qilingan. Mana dehqon xo'jayilarda hozir mana dast joylarda aholini asosan band qilish maqsadida qilingan yerlarda ajratib berilgan yerlarda mana ko'rib turganimizdek sarimsoq piyoz, piyoz ekinlari ekilyapti. Shu yer suyagan ekinlarni. Boshqa hududlarda ham boshqa 90 bosh ekinlarni ekish. Keyin eng asosiy maqsad 1 yilda 2 marta, 3 martadan hosil olish. Shu yo'lga qo'yilyapti. Daromad ko'paytirish, aholining bandligini ta'minlash, bozorlarga yetkazib berilgan mahsulotni hajmini yana oshirish maqsadida ko'zlangan o'sha topshiriqlar, qarorlar mana ijrosi bizning shahrimizda ham aholi tomonidan ijrosi ta'minlanyapti.
Farg'onalik fermer va dehqonlar, tomorqa yer egalari yangi qishloq xo'jalik yiliga shu kabi ilg'or tajriba hamda yangiliklarga intilish bilan kirib bormoqdalar. O'z navbatida fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalarini qo'llab-quvvatlash jamg'armasi mablag'lari hisobidan tomorqa xizmati korxonalari, fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalariga 70 milliard so'mgacha kredit mablag'lari ajratiladi va ayni kezda qishloq xo'jaligida shartnoma intizomini mustahkamlash, fermer, dehqon xo'jaliklari rahbarlari va tomorqa yer egalarining huquqiy savodxonligini oshirishga e'tibor kuchaytiriladi.